Oshnalarim bilan vaqt kesib o'tirolmayapman. Tinmasdan telefon qilganingiz qilgan. Bolam, Nima, bola? xavotir oldimda sendan. Xavotir ham evi bilanda, ona. Bir narsani do'ndirib qo'yganda o'zi. Tinmasdan injiqlik qilyapsiz. Nima qilib qo'ydingiz menga? Bolam, a, bolam. Nima bolam? A? Nima bolam? Nima qildingiz menga? Bolam, bolangiz uchun siz nima qilib qo'ydingiz menga? Telefon qilib chaqiradigan, ustingga issiq kiyim kiydingmi, nonushtangni qildingmi deydigan odamni istab ham qolarsan. Men badbaxt o'g'lingizni kechiring. Otasiz katta qilib, meni tarbiyalab, yana sizga baland ohangda gapirganim uchun kechiring, onajonim. Mendan topganlaring faqat azaldir. Shunda ham mehrimga bu qalbing zordir. Bir kun bu qilmishim javobi bordir. Meni deb oqardi sochlaring, ona.